sizda yana bir imkoniyat. Assalomu alaykum. 31-iyul 9:30'da Ubabishki kafesida nonushta ustida suhbat tashkillashtiryapmiz va men bilan uchrashish uchun sizda yana bir imkoniyat tug'ildi. Va biz bu suhbatni har bir meni sog'ingan, meni ko'rishni istagan va juda ham ko'plab takliflar uchun yaratdik. Va biz birga o'tirib nonushta qilamiz va chin dildan suhbat, savollaringizga javob beraman va yuqori to'lqinli ma'lumotlar siz bilan ulashaman. Va bu uchrashuv har birimiz uchun juda ham katta perexodlarga boy, o'tishlarga boy va manfaatli bo'ladi. Har birisi chorshanba kuni 31-iyul 9:30'da Ubabishki kafesida kutaman va har birisi sog'inib qolaman. Uchrashguncha.